Jamoat joylarida hakerlar qanaqa qilib insonlarni buzib kiradi? Kelinglar sizlar bilan shuni gaplashamiz. Xo'p, qo'limda shu ikkita qurilma orqali, faqatgina shu ikkita qurilma orqali qanaqadir jamoat joyiga kirib borib, trenirovka qiladigan zalilar bo'lishi mumkin, KFC bo'lishi mumkin, bilmayman, qanaqadir fast food restoran bo'lishi mumkin, farqi yo'q. Wi-Fi bor joyiga kirib, insonlar Wi-Fi'ga kirayotganidan foydalanib, bitta qo'limdagi apparat bilan uni Wi-Fi'dan uzib, yana bitta qo'limdagi apparat bilan uni boshqa Wi-Fi'ga bog'lagan holatda insonlarni buzib kirishi mumkin va ishonasizlarmi, sizlar bilan shuni haqiqiy hayotda sinab kimdir akkauntini Telegram, Instagram, YouTube, Gmail bo'lishi mumkin. Qaysidir akkauntini qo'lga kiritgan holatda haqiqiy hayotda social eksperiment qilib ko'rsatib beraman. Faqat kuzatchilarni o'zi yetadi. Undan tashqari hackerlarni yo hackerlarni bir qancha usullari bor Wi-Fi'larni buzib kirish uchun. Man in the middle attack deymiz, packet sniffing, evil twin attacklari bor, Wi-Fi phishing, social engineering va exploit vulnerability degan yo'llar bor insonlarni aldab ma'lumotlarini olish va ularni akkauntini buzib kirish uchun. Kontentlarimni kuzatishda davom etinglar. Aytganimdek, juda qiziq mavzular sizlarni kutib turibdi. Hammasi haqida chiroyli, to'liq ma'lumotlar berib o'tishga harakat qilaman.